Assalomu alaykum. Ular buni samimiy bulutlar deb atashadi. Bugungi kunda ko'plab parvozlarni amalga oshiradigan insonlar aksariyat hollarda stress va xavotirga mubtalo bo'lishadi. Buning barchasi avvalo aeroportdan boshlanadi. Bugun e'tiboringizga aeroport xodimlarining ayrim sirlarini aytib o'tishga qaror qildik. Negaki, transport xavfsizlik boshqarmasi xodimlaridan tortib, to'g'ri ro'yxatdan o'tkazish bilan shug'ullanadigan istalgan ishchilarning o'ziga xos bo'lgan kichik sirlardan bemalol voqif bo'lishingiz mumkin bo'ladi. Butun Rossiya va O'zbekistondagi eng ishonchli sayt sofsavdo.ru sizga o'z xizmatlarini tavsiya qiladi. 2-4 oy ichida erkaklik ramzi, soqol hamda erkaklar va ayollarda soch chiqarish, 1 oyda gejalarni yo'qotib 8 kg'dan 15 kg'gacha semirish, 1-2 oyda 7 kg'dan 12 kg'gacha ozish, 1 oyda qorinlarni yo'qotib press chiqarish. Ekranda ko'rib turganlaringiz mahsulotlarimizdan foyda ko'rgan o'zbeklar, e'tibor bering, agar mahsulotdan aytilgan vaqtda foyda ko'rmasangiz, pullaringiz 100% qaytarib beriladi. Mahsulotlar Moskva, Sankt-Peterburg va Toshkentda 1 soatda olib kelib beriladi. Telefon qiling yoki Telegramda yozing. Bagajlardagi qulflar. Siz o'ta puxtalik bilan o'z bagajingizni joylab, uni topshirishga tayyormisiz? Agar sizning bagajingizda qulf mavjud bo'lsa, u holda juda soz. Smartfon sotib olmoqchimisiz? Play Market App Store'dan bizni yuklab oling. Ma'lum bo'lishicha, ushbu qulflar bexosdan bagaj ochilib ketmasligi uchun kerak bo'ladi. Biroq, aeroport xodimlarining e'tirof etishlariga ko'ra, ushbu qulflarni oddiy ruchkalar yordamida osongina ochish mumkin ekan. Keyin ularni qanday ochgan bo'lsa, xuddi shu tarzda hech qanday iz qoldirmasdan qaytib berkitib qo'yish ham mumkin ekan. Pullarni vaqtga almashtiramiz. Bizlarga doim parvozdan 2-3 soat oldin aeroportda bo'lishimiz kerakligini uqtirishadi. Albatta, mantiqan olib qaralganda bu to'g'ri. Negaki, siz ro'yxatdan o'tishingiz, metal izlovchi qurilmadan o'tishingiz hamda to terminalga qadar bo'lgan yo'lni bosib o'tishingiz talab etiladi. Biroq, ushbu rasmiyatchiliklardan keyin ham aksariyat hollarda ko'plab insonlarda ancha bo'sh vaqt yuzaga keladi. Ehtimol bu aniq bir maqsadga yo'naltirilgan strategiyadir. Aeroport xodimlarining aniqlashlaricha, siz metal izlovchi qurilmadan o'tib bo'lganingizdan so'ng o'zingizni biroz bo'shashtirib, hamyoningizdagi pullarni sarf qilish uchun kafe yoki restoranlarga qarab yo'l olasiz. Ular buni oltinga teng 1 soat deb atashadi. Negaki aynan shu 1 soat ichida savdodan kelib tushgan pullarning miqdori shunchaki hayratlanarli darajada bo'ladi. Xush muomala bo'ling. Agar siz bizning bort kuzatuvchilar haqida namoyish qilgan video roligimizni ko'rgan bo'lsangiz, u holda yoqimli parvozni amalga oshirish uchun kerak bo'ladigan eng foydali maslahat. Bu narsa ro'yxatdan o'tkazish bilan shug'ullanadigan xodimlarga ham taalluqli. Bunday insonlar stressga ko'proq moyil bo'lishadi va ular osonlik bilan o'z nazoratini yo'qotib qo'yishlari mumkin. Ular siz uchun birinchi klassdan joy taklif qilmaslar ehtimol. Biroq ushbu insonlar bilan imkoni qadar xushmuomaliliroq bo'lsangiz, ular sizga qulayroq bo'lgan boshqa joyni taklif qilishlari ham hech gap emas. Bu yo yoyib yig'iladigan o'rindiq yoki yig'loqi bolalardan uzoqroq bo'lgan joy bo'lishi ham mumkin. Shuning uchun xushmuomaliliroq bo'lishingizni maslahat bergan bo'lardik. Aviatsiya marshallari. So'nggi 20 yil ichida eng muhim mavzulardan biri bu parvoz paytidagi xavfsizlik bo'lib qoldi. Ehtimol siz eshitgandirsiz. Samolyot bortida xavfsizlik darajasini tekshirib ko'rishning eng samarali usuli bu uning bortiga aviatsiya marshallarini singdirishlik ekanligini. Ma'lum bo'lishicha, ular amalga oshiriladigan har bir parvozda ham bortda bo'lishmas ekan. Aslida ular AQShdagi barcha parvozlarning 1%dan kamroq miqdorda bortda bo'lishar ekan. Parvozlar xavflilik darajasiga qarab belgilanadi. Ya'ni parvoz qanchalar xavfli bo'lsa, unda marshallarning ham uning bortida paydo bo'lish imkoni shuncha yuqori bo'ladi. Transport politsiya vakillari. Aeroportlarning xavfsizlik tuzilmasiga e'tibor bergan holda, transport politsiya xodimlari tomonidan so'roqqa tutilayotgan oddiy yo'lovchilarning asablari ancha tarang ekanligini kuzatish mumkin. Bu xavotirli holatni qaysidir ma'noda to'g'ri tushunish lozim. Negaki, ularni so'roqqa tutayotgan politsiya xodimlarida hokimiyat mavjud. Ular sizni har xil turdagi qoidabuzarliklar uchun osongina hibsga olishlari mumkin. Aslidachi? Aslida ham ular yo'lovchilarni hibsga olishga haqlari bormi? Aslini olganda transport politsiya xodimlari haqiqiy politsiya sanalmaydi. Ular faqatgina o'sha politsiyaning roziligi asosida faoliyat olib borishadi xolos. Ularning qiladigan yagona ishi bu haqiqiy politsiya xodimlari kelgunlarga qadar sizni ushlab o'tirishdan iborat bo'ladi. Aksariyat hollarda siz shunchaki aeroportni tark etishingiz mumkin bo'ladi. Quloqchinlar.
Keling endi o'zimizni samolyot bortida o'tirgandek tasavvur etamiz. Bugungi kunda ko'plab insonlar o'zlari bilan birga har xil turdagi quloqchinlarni olib olishyapti. Mazkur odatdan voz kechish lozimmi yoki hammasi joyidami? Aeroport xodimlarining e'tirof etishlariga ko'ra, plastik xaltachada saqlanadigan quloqchinlar avval ishlatilgan bo'lib, shunchaki so'nggi foydalanishdan so'ng biroz tartibga keltirib, keyin yana qadoqlab joyiga qo'yib qo'yilar ekan. O'zingizning shaxsiy quloqchinlaringizni u yerga olib kelib, siz mutlaqo to'g'ri ish tutayotganingizga ishonch. Navbat. Ha, aeroportlarda uzundan uzun navbatlar anchayin ko'p vaqtni olib qo'yishi mumkin. Hech e'tibor qilganmisiz? Kichik-kichik navbatlar o'rniga u yerdagi navbatlarning aksariyati bitta katta tirbandlikdan iborat bo'lishligini sezib turganingizdek, buning ham o'ziga yarasha sababi bor albatta. Navbatda turish stressini kamaytirish maqsadida qaysi navbat tezroq odimlayotganini yo'lovchilar kuzatishligini aeroport xodimlari juda ham yaxshi bilishadi. Qachonki siz safning oldida turarkansiz, bevosita xavfsizlikka hamda ro'yxatdan o'tkazishga mas'ul sanalgan insonlarga yuzingizni qaratib turasiz. Bu narsa o'z navbatida yuzaga kelgan tirbandlikni nisbatan ancha sust harakat qilayotganlik omilini biroz bo'lsa-da pasaytirib beradi. Uy hayvonlari. Ko'plab avia yo'nalishlarda kichik hajmga ega uy hayvonlarni maxsus kataklarga solib, samolyot salonida olib o'tishga ruxsat beriladi. Ammo yirik o'lchamdagi uy hayvonni yo'lovchilar yukxona bo'limiga topshirishga majbur bo'lishadi. Hozir sizlarga aytadigan gapimizni balki yaxshiroq o'ylab ko'rishingiz kerak bo'lar. Negaki yuklarni ortish bilan shug'ullanadigan xodimlarning so'zlariga ko'ra, bu yerga topshiriladigan hayvonlar bilan aslida ancha yaxshi muomalada bo'lishadi. Biroq ularni o'z o'rnalariga joylashganlardan so'ng, hayvonlarning quloqlariga shovqin so'rondan himoya qilib turadigan maxsus quloqchinlarni taqib qo'yishadi. Chunki tashqaridagi shovqin haddan ziyod kuchli bo'ladi. Screening. Keling yana biroz xavfsizlik bandiga qaytamiz. Demak, metal izlovchi qurilmani barcha tanangiz bo'ylab yo'naltirgan holda sinovdan tintuv qilishmoqda. Agar transport politsiya xodimi siz bilan yaxshi muomalada bo'lsa, unda juda soz. Biroq ularning mazkur xatti-harakatlariga ishonmang. Ha, to'g'ri, ba'zi lahzada ular siz bilan shunchaki yaxshi muomala qilayotgandek ko'rinishi mumkin. Aslida esa bu bir maqsadni ko'zlab qilinayotgan harakat sanaladi. Ular sizga ba'zi bir savollar bilan murojaat qilishganda, mazkur savolga javob berayotgan paytingizdagi ayrim g'alati va shubhali xatti-harakatlarni ilg'ab olishga urinishadi. Bu narsa o'z navbatida nisbatan asabiy holatingizni sotib qo'yishi mumkin. Agar mabodo sizni yuk topshirish bo'limida tintuv qilishayotgan bo'lsa, u holda katta ehtimol bilan qizil bayroqchilardan biri faollashgan bo'ladi. Biroq mazkur ma'lumot siz uchun qancha foyda keltirishini afsuski biz oldindan aytib bera olmaymiz. Ammo aeroportdagi xavfsizlik darajasi biz o'rganib qolgandek qattiq nazorat ostiga olinmaydi. Bizda hozircha shular edi. Xayr, salomat bo'ling. Sifatiga 100% javob beramiz. Tanadagi oq dog'larni, psoriaz, teri kasalliklarini, qo'ltiq terlashini ketkazuvchi, yuzdagi va tanadagi husnbuzarlarni, sepkillarni ketkazuvchi, yuzdagi qora dog'larni, ajinlarni ketkizib yoshartiruvchi. Shuningdek, varikozga qarshi mahsulotlarni ham sizlar uchun tavsiya qilamiz. Mahsulotlarimizga garantiya beramiz. Ekranlaringizda ko'rinib turgan raqamlarga qo'ng'iroq qilishingiz yoki Telegram, Imo, WhatsApp orqali aloqaga chiqishingiz mumkin.